Rivoyatlarda aytadilarki, Parvardigor insonni sinov uchun yaratdi. Bir muddat jannatda qaramog'ida saqlagach, yerni ham bunyod qilib, uni yashash uchun yerga tushirib yuboradi va holidan xabardor bo'lmoqqa farishtalarni mas'ul qilib qo'yadi. Ammo ko'p o'tmay, farishtalar Allohning dargohiga kelib, odamzod osmonga qaytishni yolvorayotganini aytadilar. Ne uchun lol bo'ladi Parvardigor? Osmon qanchalik mening dargohim bo'lsa, yer odamzod uchun shunchalik maskandir. Men odamzodga mo'l rizq berdim. Yerning bag'rini o'yib, buloqlar bunyod qilib qo'ydim. Har ne istasa yerda bor. Buning qadriga yetsin va o'zim chorlamagunimcha yerda yashayversin. Farishtalar insonga Parvardigorning so'zlarini yetkazish uchun yerga tushib ketdilar. Kunlar o'tib esa farishtalar Yaratganning dargohiga yana qaytib chiqadilar. Bu safar Parvardigorga endi odamzod avvalgiday yolvormayotganini, ammo osmonda yashashni shu darajada istayotganini oh chekib nazar solguvchining yuragini o'rta darajada g'amgin yurganini aytishadi. Bu gapni eshitgan Qodir mutlaq o'yga toladi va biroz turib shunday deydi: Ayting, men bandamning ruhiga rang-barang tuyg'ularni singdiribman-u, ularning eng go'zali, jamiki ezgu tuyg'ularning asosi bo'lgan vatan tuyg'usini singdirmabman. Aytadilarki, shundan keyin Parvardigor insonlarga vatan tuyg'usini in'om qilgan va yerda tug'ilayotgan har bir go'dak ona zaminiga bo'lgan cheksiz muhabbat bilan ulg'ayar emish.